İctimai tarmaqlar orqali sizlər gecədə yaxşı danışılırken Doktor İscanov ilə İscanov digən doktor İctimai tarmaqlarda Doktor İscanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Hey, salom berdik. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Yangi endi obuna bo'laman deb turgan, kirib kelgan mehmonlari va oldindan obunachi bo'lib, ashaddiy tinglovchi bo'lib, bilim savodxonligini, tibbiy saviyasini oshirib olgan bilimdonlari. Sizlar bilan yana doktor Ishonov, oddiy xalqni, mana shu siz va bizning oramizda uchrab turadigan muammoli tibbiy mavzularni yoritib berib, birmuncha hayotingizni sifati yaxshilanishiga harakat qilib kelmoqdaman. Shunday ekan, bugun xalqimizdan kelib tushgan ko'pgina talablarga asosan odamlarning orasida uchrab turuvchi odam askaridasi, gijjalarni bir turi bo'lmuş, xalq tilida aytganda bir askarida degan uzun oq qurt haqida gapirib bermoqchiman. Askarida nima o'zi, qanday shaklda bo'ladi u qurt? Mana shu askarida odamga qanday yetib keladi? Belgilari qanday? Davolanmasa asoratlari nimalar? Va u sharoitida butun jahon qanday dori-darmonlar bilan mana shunday bemorlarni tuzatib turgan bo'lsa, men sizlarga dori-darmon, hamma davo choralarini aytib beraman. Bemalol uy sharoitida qo'llab shifo topishga samaraga erishishingiz mumkin. Shular haqida sizlarga so'zlab berishni boshladim. Shunday ekan, birinchi navbatda askaridani o'ziga ta'rif bersam, oldimda mana ko'rib turibsiz, askarida qurtini erkagi hamda urg'ochisi. Mana bu askarida qurt chuvalchangi, gijjani katta turi. Gijjalar bulardan juda ham kichkina bo'ladi. Bolalarni axlatida gijja qurti oq bo'lib yuradigan, mana qilib 1-1.5 sm bo'ladigan qurt haqida kanalimizda boshqa ma'lumot berganman. Uy sharoitida qanaqa qilib davolanish, umuman bafirja so'zlab bergan gijjalar haqida video ma'lumotimiz bor. Hozir bu askarida qurti haqida. Mana. Qimirlayapti. Yevariman askarida qurt. Bu abi sassiq ekan. Chunki ichaklarda yuradi-da bu odamni. To'g'ri ichagini yaxshi ko'radi. Axlatlarni oralarida yuradi. Mana bu ayoli. Mana bu erkagi ayoli bilan svidaniyaga chiqqan. Xo'sh. Tibbiy tilda aytganda askarida chuvalchan qurtlari yumaloq chuvalchanlar sinfiga kiradi. Kruglyi chervi deb aytiladi. Chunki bularni kesgan paytingizda mana bu tana tuzilishi silindr simon bo'ladi. O'rtasidan kesib qaraydigan bo'lsa, mana o'rtasidan kesilgani sizlarga yaxshiroq ko'rinishini. Mana bu askaridani ayoli, mana bu askaridani erkagi. Qattan farqiga, jinsini farqiga borganmi, hozir aytib o'taman. Umuman odam askaridalari insonni ichaklarida parazitlik faoliyatini ko'rib yashaydi. Bu degani bizning hisobimizdan, bizning organizmimizga tushgandan keyin biz yegan mahsulotlarini, eng asarlarini, eng shirin vitamin minerallarini tayinlashayin bular yeb oladida. Bu degani biz yegan ovqatlarimizni ichidagi eng kerakli mahsulotlarini bular ichaklarimizda yotib, hazm bo'lgan tayyor shaklini bemalol yutib, qorinni paqqash urib, svidaniya qilib, urchib ovqat tayyor, issiqqina ichaklarimizda yotadida. Tayyor kelgan ovqat biz yegan mahsulotlari vitamin minerallarini hammasini shimib yotadi. Ayolning yoniga bitta svidaniya bo'lib paqa-paq o'ynaydi-da, yana mana bu ko'rib turgan ingichka mayda-maydalaringiz bor-ku, mana shular. Ayolning tuxumlari shu shunaqa shaklda bo'ladi. Mana bu yumaloq bo'lib turgani, bu mana shu qurtni o'rtasidan kesganim. O'rtasidan kesib, kundalangda biz tomonga mana shu yumaloq shaklda ko'rinadi, qarasak. O'rtada bu yog'i uzun bo'lib ketgan bo'ladi-da, xuddi trubani kesgan kabi. Ana endi buni o'ziga ichiga nazar soladigan bo'lsak, o'zini qoplab turuvchi teri qoplamasiga ega, teri emas, kutikula deb aytiladi, mana shu. Oq rangni berib turadi-da, qoplama bo'ladi. Bundan keyin uni ostida mushak qavati bo'ladi, mana qizg'imtir. Bular harakat qilishi uchun. Bular doim ichakni ichida harakatda bo'ladi. Bitta joyda yopishib tura olmaydi bular. Yopishadigan joyi yo'q-da, sirpanchiq bo'ladi ular. Lekin shuning uchun ham yashab qolish uchun hamisha harakatda bo'lish uchun mana shu ichki qavatida mushaklar bilan ta'minlangan. Sirkulyarni kruglyi mishtsa deb aytiladi. Dumaloq shaklda joylashgan. Mana undan keyin o'rtasida mana bu ko'rayotganingiz ichaklari bularni. Axlat chiqaradigan to orqa teshigigacha boradi. Uch qismi, bosh qismi, axlat chiqaradigan kloaka qismi bo'ladi. Har ikkalasi ham. Asab tizimi ikki qator joylashgan bo'ladi. Bularni mushaklarini harakat qilib keltirish uchun. Bundan tashqari ayollarda uzunasiga tuxumdoni bo'ladi, yeyishnik bo'ladi. Ayollarimizda bor-ku. Erkaklarda semenil bo'ladi, o'rlantiradigan qopi bo'ladi. Spermani saqlab turgan kabida bizning moyaklarimiz kabi, ammo qornida joylashgan ikkalasi ham. Keyin ichida mana shu shirinjon ayollarda liqqa to'la tuxum hujayralari bo'ladi, erkaklarda jinsiy hujayralar bo'ladi. Bir bilan urug'lantirsa, yana askarida hosil bo'ladi. Xo'sh, endi shakliga qaraganda ayollar hamisha erkaklarga nisbatan uzun bo'ladi. 25 sm dan
40 cm-gacha kattalikka ega bo'ladi. Ayollari baquvat bo'ladi, bularni uzun bo'ladi va to'g'ri silliq, chiroyli figurni nozanim bo'ladi. Erkaklari qo'rsroq, qo'polroq, yirikroq, kaltaroq bo'ladi. Keyin oxirida mana bunaqa o'ynab turadigan nimasi bo'ladi. Dumi bo'ladi, tushundingizmi? Erkakning farqi shunaqada, kurchokka o'xshab turadi. Qarmoq mana shu kurchog'i bo'ladi-ku, balog'idagi. Xuddi shunaqa ilintirish uchun-da bu. Ha, yaramas deb dum-dum dum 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 shaqqirib ildirib olish uchun-da bu. Endi baribir hazilamiz tushuntirayotganim bilan, haqiqatdan ham samets askarida imit kurchkovi xvostiki. Demak, mana shu erkagi kurchoqsimon dumga ega va birmuncha kaltaroq bo'ladi. 15 cm-dan maksimum 25 cm-gacha erkagi uzun bo'ligiga ega bo'ladi. Baribir qanchalik o'ssa ham, bo'yi o'ssa ham, ayolnikidek bo'lmaydi-da. Ayoli juda ham bahaybat, 30-40 cm. Uzun chiqdimi, ayoli ketdi deb xursand bo'laverasiz. Chunki mana shu ayoli hamma joyiga ifloslik qilib, hamma joyiga tuxum qo'yadigan. Menimcha, askaridani tuzilishi, er-xotin qanday farq qilinishi, ularning ichi, ularning tuxumlari haqida shunchalik ega bo'ldingiz. Nega bunchalik ikir-chikiriga tushuntiryapsiz deb so'rashingiz mumkin. Chunki biz endi rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirayotgan davlatdamiz. Bizi oddiy xalqimiz ham mustahkam bilimga ega bo'lsa, hech kimga hali shu kungacha bilim ortiqchalik qilmagan. To'g'rimi? Haqiqatdan to'g'ri ichagidan, orqa teshikdan ko'pchilik ayniqsa bolalarimizda, qishloqdagi bolalarimizda, shahardagi bolalarimizda mana shu qurtlar chiqadigan bo'lsa, ota-onalari hayron bo'lib o'tiradi. Uzun qilib orqasidan Telegramlarda ham video bo'lib chiqib ketgan. Mana shu orqa teshikdan shunaqa qilib oladi. U nima ekan deydi, bolasini orqasidan chiqib turadi. Albatta, askarida qurti ekan. Mana bu ayol, mana bu ayoli urug'lanadigan paytida eri kelib urug'lab ketgandan keyin bir sutkada bu 240 mingtagacha tuxum qo'yadi. Odamning ichagida mana bunaqa 240 mingtagacha tuxum qo'yadi-da, mana shu tuxum lichinkalari odamning axlati bilan ko'chaga chiqib ketadi. Ko'chaga chiqib ketadi axlatingiz bilan. Agar siz dalaga choptirib yuboradigan bo'lsangiz, katta hojatdi. Keyin mana shu dalaga suv keladimi? Suv hamma joyga boyagi 240 mingta tuxumlarini sochib yuboradimi? Orasidan ularning 100 necha mingtasini baxtimizga bizni qushchalarimiz, tepada yuradigan, uchib yuradigan mayda-mayda qushchalar bor-ku, chumchuqlar deydi. Ana shu qarg'a, chumchuqlar yoki qurt qumursqalar ularning tuxumlarini topib oladi, shashlik qilib yeydi. Shulardan qolgan bir nechtasi barglarga, sabzavotlarga, mevalarga bekinib oladi. Yashirin hayot kechirib turadi. Keyin biz ularni olamiz-da, yumasdan yeymiz, ichimizga issiq hayotga tushganidan sirasi ochilib, ochildi gul, sochildi gul deydi-da, bittasi Farhodjonga, bittasi Shirinjonga aylanib, darrov to'y qo'yadi, yana xuddi shu holatda turmush qurib, parazitchiligini qila boshlaydi. Endi bularni to'yg'izib bo'ladimi? Doim harakatda, vul-vul-vul-vul, doim harakatda mushaklari energiya talab qiladi. Yuvuradi, yuvuradi, urchuvuradi, yuvuradi. Qorin to'q, kallada g'am yo'q. Xotin yonida ushlab olib, manikisan deb urug'lantirib, 240 mingta tuxumni tug'dirib, yana fiqirlatib yotaveradilar-da. Qiladigan, o'qiydigan, o'qishi, qiladigan ishi mol-holi yo'q. Faqat qiladigan ishi parazitlik. Ham parazit deb turadimi? Ustozlaringiz, bolalarga mana shunaqa hayot kechiradi bular. Og'iz orqali yuvilmagan mahsulotlar bilan, dezinfeksiya qilinmagan ovqatlar bilan bizni qornimizga, oshqozonga tushib, bemalol o'tib, ichaklarimizga boradi. Ichaklarimizda ichak varsinka so'rg'ichlari bo'ladi. Mana bunaqa so'rg'ichlar tayyor turadi-da ichaklarimizda. Qimirlab turadi. Oshqozon ichaklar mayda-mayda qilgan, hazm qilgan mahsulotlarni ichidan qilib, kerakli moddalarini molekula shaklida bular ichaklarimiz qonga, kapillar sasutlariga, mayda qon tomirlariga o'tkazib beradi. Mana bular ichakni devorlarida turgan so'rg'ichlar. Mana shu yaramaslar ichakni devorlari orqali so'rg'ichlardan qonimizga ham bir o'tib, butun tanani aylanib ham keladi bular. Keyin bemalol ichakka qaytadan kelib tushib, mana bunaqa katta shaklga kiradilar. Askaridani bu lichinkalari butun tanamizni qon orqali aylanib ham chiqadi. U taksinlar ham chiqaradi o'zlaridan. Bular ham siyadi, axlat chiqaradi, hatto hojatga chiqaradi. Shuning natijasida odamning ahvoli bir tang bo'lib yuradi-da, buni yo'qtirib olgandan keyin. Juda ham mashaqqatli yo'l kechadi, lekin xitri. Ayyorlik bilan sekin qonimizga ichaklar orqali so'rildi, bemalol aylanib tanani miyaga ham boradi, xolaysa o'pkaga boradi-da, o'sha o'pka orqali biz deb yo'talgan paytimizda sirasi xalqimga o'tib oladi lichinkalari. Qarang.
oshqozon ichak yo'liga yana qaytadan tushadi-da, sekin ichaklarga borib, mana bunaqa shaklga kelib oladilar. Tushunasizmi? Men bu bitta men buni yo'qotib tushib organizm bilan qonda lichinkalar yurgan bo'lsa, yana aylanib, sirasi 1-2 oy ichida sizda askariyada xosi bo'lib turadi. Shuning uchun ham askariyadan davo topmayapman, bitta tuzaldim-da, yana qaytadan chiqdi analizda deb rasvo bo'lib yuradilar. Men negizi mana shundadir. Davolaganda shuning uchun ham qondagi lichinkalarni ham o'ldiradigan og'ir-og'ir kuchli-kuchli dori preparatlari bor. Hozir aytib o'taman. Xullas, hayotiy ijodlarini to'yga qatga boradi, to'ydan chiqib qayerga boradi, qayda ovqatlanadi, hammasini tushundingiz-a? Mana bu kichkina lichinka tuxumi katta bo'lishi uchun, voyaga yetib turmush qurishi uchun askariyada xonim bilan askariyada bek bo'lib turmush qurib, xonim-xonimchalar bo'lishi uchun 2,5 oy yetarli bularga. Tug'ilganidan 2,5-3 oy ichida yana gilling-gilling-gilib sigdanyaga chiqib, bemalol seksual hayotni kechiraveradilar. Tushunasizmi? Bu degani, men bir likshoy 3 oyda, 2,5 oyda darro bo'g'oz bo'lib tug' beradigan bo'ladi-da. Shunaqa xilidan bo'lib qoladi mana bu. Darro bo'yida qolib ketaveradi. Sirasi 3 oyda voyaga yetib, yetilib ketadi, ersirab qoladi. Mana bu tug'ib beraveradi. Mana shu ikkalasi lichinkalari hammasi inson organizmida tushib, kasallik yuzaga chiqarishini askariy doz deb nomlanadi. Demak, askariyada qurtlari sizni tanangizga tushgandan keyin bemorda quyidagi belgilar bilan namoyon bo'la boshlashi mumkin. Birinchi navbatda ozish, teri o'z rangdorligini yo'qotish, yarqirab turgan yuzingizdagi nurni qochishi, qondagi gemoglobin miqdori kamayib ketishi, ishtahani yo'qolishi. Lekin siz bang'illatib ko'p ovqatlanadigan semiz holdan bo'lsangiz, ozmasligingiz mumkin-da, qon kamayib ketishi mumkin. Chunki yog'larni yemaydi bular. Sizlarning mikromoddalarni anemiyaga uchratib qo'yadigan qilib yeb qo'yadi. Charchoqlilik, ko'ngil aynishi, gohida qayt qilish, gohida qorinda og'riqlar bo'lib turishi. Hamma narsani toza ovqatlanib birasiz, lekin og'riqlar qorinda bo'lib qoladi. Simillovchi ping-ping. Ayniqsa kindik atrofi sohalarida. Tez-tez ichkida boshlaydi. Diareya bo'lib turadi. Axlatda ozgina qon aralash chiqishi mumkin, shilimshiqlar chiqishi mumkin. Og'zingizda so'lak ajralishi kuchayib ketishi mumkin. O'zidan o'zi vazn tashlab olishingiz mumkin. Allergik terida toshmalar toshishi mumkin. Chunki mana bu lichinkalari qonda bir qator aylanib kelgan paytida immunitetingiz ishga tushib, allergik toshma qizg'imtir shaklda hech qanday ovqat yemasangiz ham o'zidan o'zi bitta chiqib, namoyon bo'lib, keyin yo'qolib ketishi mumkin. Umumiy holsizliklar bo'lishi va albatta eng asosiy belgisi axlat analizida mana bu tuxumchani topib mikroskop ostida ko'rib, sizga ko'rsatib tashxis qo'yishi. Axlat analizida askariyada tuxumini topishi bu sizda askariyada borligidan dalolat beradi. Ammo lekin siz mana shunday shikoyatlar bilan laboratoriyaga borib, o'sha messisiraga, "Ha, ozib ketdi bolam, cho'ta gemoglobini past" deb askariyada belgilariga mos ravishda shikoyat qilib borsangiz-da, o'sha messisira "Ha" deb askariyada o'z deb yoki askariyada yoki glissi askariyada shunaqa askariyadan tuxumini topildi deb tekshirmasdan yozib berib yuborish mumkin. Ana shu joyiga qattiq ahamiyat berishingiz kerak. Men hozir tashxisni ham aytib o'tyapman sizga. Mikroskop ostida ko'rgan tuxumini suratga tushirib yoki mikroskop o'zida sizga ko'zingizga sizni axlatingizdan mana bu chiqmoqdi mana deb ko'rsatib, yonidagi solishtirma daftarda kitobcha suratlari bo'ladi. Mana bu tuxumini solishtirib sizga o'z ko'zingiz bilan ko'rmaguningizcha askariyada tuxumi topildi deb sizda analiz javobini yozib bersa ishonmang. Bir menga ko'rsatib yuboring opajonisi deb turib oling. Kerak bo'lsa qo'liga 1-2 so'm pulni berib ham ko'rib yaxshilab aniqlab oling, chunki men buni davolashga qo'llaydigan dori-darmon choralari juda ham og'ir, birmuncha ozgina jigarga ham zarar beradigan xillaridan bo'ladi. Bu qurtni ketqazish juda ham qiyin ahvolga olib kelib qo'yishi mumkin sizni. Lekin astritsa boshqa, gelmintoz gijja boshqa, askaridoz boshqa. Astritsa men buni 10 taga bo'lganingizda bitta uzunligi bilan teng bo'ladi. Men degani astritsa gijja qurt, u boshqa. Askariyada mana bu uzun bo'ladi. 25-30-40 sm bo'ladi. Tushunasizmi? Mana bu yomonroq shakli. Agar shu askariyada tuxumini topdim deb yozib beradigan bo'lsa, haqiqatdan utachnit qilish uchun menga tuxumini ko'rsatasiz desangiz, haqqingiz bor.
Chunki nohaq sizga tashxis qo'yiborsa, ertaga organizmingizni dorilar bilan zararlab qo'yishingiz mumkin. Sizda savol tug'ilishi mumkin, askarida bo'lsa, tunda yotgan paytida tishlar g'ijirlatadimi deb. Yo'q, chunki askaridada mana bu ayoli, men bu Likish xonim. Ichaklarni o'zida yotib, bemalol pirt-pirt-pirt tuxumlarni tug'voradi. Lekin gijjada, astritsada ayoli tuxum qo'yish uchun sizni orqa teshigingizdan, anus sohasidan tashqariga chiqib, orqa teshigingizni atroflariga tuxum qo'yadi. Xuddi qog'ozni g'ijimlab qo'yganingizdek, orqa teshigini sfinkter anus siqib turadi-ku. Mana shu siqilgandagi mana shu oralariga tuxum qo'yadi. Astritsaga bergan ma'lumotda tushuntirganman. O'sha tuxum qo'ygan paytida orqa teshigida yurish hosil bo'lganda neurotolalarida razdrajeniya bo'ladi, ta'sirlanadi. Shunda birdaniga nervus vagus ishga tushib, tunda g'ijirlaydi tish. Ayniqsa bolalarimizda. Lekin hammada ham emas. Ko'pincha kattalarda asab toliqib yurganda, nevroz depressiyalarda qurt bo'lmasa ham tunda tishni qayrab g'ijirlatishi mumkin. Shunday ekan, askarida bo'lsa g'ijirlamaydi. Chunki buni ayol xonimchasi ichakda yotgan joyida bemalol tug'a oladi. Gijjani astritsa turida kichkina turi. Ayoli orqa teshigizga chiqib, bir qator aylanib kelganida orqa teshigingizni qitiqlab qo'yadi. Natijada nervus vagus degan orqa miyadagi neurotolasidan ko'proq impuls yuradi-da, asabingizni birmuncha tarang qilib qo'yib, kechqurun tishni g'ijirlatishi mumkin bo'ladi. Lekin askariy dozda unaqa bo'lmaydi. Shu o'rinda men ba'zi tomosha qilib o'tirgan yaxshi odamlarning ichida qora qarg'alar bor, hamda yomon odamlar bor. Baribir 5 barmoq teng emas, men sezaman, chunki videorolik chiqmasidan oldin men bunaqa dislike bosib qo'yadi. Endi yaxshi odamlar like bosadi, lekin chiqmasidan oldin dislike bosib qo'yadigan shu darajada men bu ichi to'la kir bo'lib ketgan odamlarga qarata aytaman. Rolik sizlar uchun emas. Oddiy yaxshi insonlar uchun, oddiy xalqni bilimini oshirish uchun ikir-chikirgacha, mayda-chuyda hamma joylarigacha ochib yoritib bermoqdaman. Oraingizda ko'pchiligingiz ko'p gapirmay tezroq davosini ayting, u bu deydigan shoshqaloqlar bo'ladi. Sizlar shoshqaloqlik qilsangiz, bunaqa qurtlardan milliontasi sizdan hech qachon ketmaydi. Sabr bilan oxirigacha bilimni negiziga yetsangiz, xuddi shifokor kabi fikrlaydigan bo'lasiz va tezroq tuzalishga samaraga erishasiz. Davolanishdan oldiniga profilaktika qilasiz. Mana shu qonda aylanib yurgani yoki ko'chada axlatga tushgani, mana bu kattalarini o'ldirib chiqarib yuborganingiz bilan yana mana shu maydalari sizda hosil bo'lmasligi uchun juda ham katta e'tibor bilan dezinfeksiya ishlarini qilasiz uyda. Ya'ni mana bu tuxumlari sizni askariyada bor paytingizda butun to'shaklaringizda, ko'rpalaringizda, prostinalaringizda, yotar joylaringizda hammasiga hozir ham bor. Bular bemalol bir necha yillar yashab turaveradi. Asosiy sizning ichki kiyimlaringiz yaxshilab hammasi qaynatilib, yuvilib, ko'rpalaringiz, prostina podizanliklar dazmollar bilan chotki qilib ximchistka qilinish kerak. Barcha kiyimlaringizda mana shu orqa teshigingiz, orqa sohalaringiz tegadigan, hattoki shimlaringiz, trikolarning ichida ham mikroskop ostida qarasa, tonna-tonna, million-million bo'lib ketgan bo'ladi. Chunki men buni bittasi kuniga 200 mingta, 240 mingta, 250 mingta tuxumni sachratib o'tiradi men bu. Men bu okasi keladi-da, buni pirq-pirq urug'lantirib yuboradi, qani keling endi bir onasi deydi. Xo'p bo'ladi dadasi deb ertaga yana tug'ib yuboradi men bu. Shuning uchun bu qurt sizda aniqlandimi? Askariyada chiqdimi analizingizda? Tamom, uydagi hamma davolanish kerak. Uydagi hamma joylar bir qatoriga xlor bilan yuvilish kerak. Xlor suyuqligi bilan hamma pollaringiz, hamma divan kresolaringiz, hamma devorlaringiz, sizni qo'lingiz tegadigan hamma ruchkalar, eshiklarni, derazalar, umuman barcha joy yaxshilab abrabotka qilinadi. Yaxshisi bitta hamshirani, operatsion hamshirani oldiga boringda, har kuni operatsion xonani shifoxonada artib chiqadigan suyuqligingizdan ozgina beringding, pulini ham beravering baribir. Yoki shunaqa narsa tayyorlash uchun o'rgatvoringding, o'rgatib sizga tayyorlab beraveradi. Hamshiralar yaxshi tayyorlaydi-da uni, operatsion xonani ozodaligiga e'tibor beradiganlar. Nisbatma-nisbat sizga tayyorlab beradi. Keyin o'sha suyuqlik bilan uyingizdagi siz qo'lingiz tegishi mumkin bo'lgan barcha joylar, choynik, piyola hammasini bir qatoriga artib chiqasiz. Endi keyin uni chayasiz-ku suvga. Shularga qattiq e'tibor berib dorilarni qabul qilishdan oldin men bu tuxumlarni yo'qotishdan boshlanadi. Men buni yo'qotishdan boshlanmaydi. Oldiniga mana bu tuxumlar, chunki buni yo'qotish oson, bu tushib ketadi o'lib, a deb. Lekin o'rniga deb hosil bo'lib kelib turadigan men bu tuxumlari, lichinkalari.
Bu bir qator bir oy, bir yarim oy qoningizda aylanib ham yuraveradi kelgan bu. Shuning uchun sizni og'zingiz tegadigan joylar, qo'lingiz tegadigan joylar, tualetlar, umuman yashab turgan joyingizni hamma joyini shu hamshira tayyorlab bergan suyuqlik bilan artib chiqishingizga to'g'ri keladi. Shundagina samara bo'ladi lekin. Voy bu doktor nimalar deyapti? Unaqa qilinmaydi, u bu deb qarshi chiqib, dorisini aytingda tuzalib qo'yaverik desiz. Dorisini aytsam, dorisi men buni yo'qotgani bilan, men bu ota-onani yo'qotgan bilan, mana bular hayotda oldingizda yursa, men mayda-maydalar. Ular sizni ko'zingizga ko'rinmaydi. Bitta kitobingizning orasida qolib ketgan bo'lsa, men bular tirikligida tug'ib ketgani. Keyin bittasi yoki ikkitasi yana qaytadan og'zingizga sirasi tushib oladi-da, bilmay ham qolasiz. Bitta qildingiz ketdi. Sochingizda bitta qildingiz ketdi o'sha. Pastelda yotdingiz, men bu pastelda sochingiz tegadi, men bu pastelda bor edi to'shagingizda. Keyin turdingizda adasiga yaxshi ko'raman, shunaqa qildingiz. Yoki oyisiga yaxshi ko'raman men deb deb savollar men bilan qildingiz, og'zingizga ketdi. Yoki bolangiz o'chirning meni dedingiz deb ushladingiz, bolaga ham yo'qdi. Men bular o'lgandi, dori ichgandingizda 2 oydan keyin yana askariyda sizda bor chiqib turibdi. Yana o'sha eski tos, eski hammom. Bu sabab nimada? Qaytalanishni. Shuning uchun qaytadan yana aytaman, birinchi e'tibor beradigan ishingiz uyni tozalashlari. Kimyoviy suyuqliklari bilan hamma joyini artib chiqasiz. Ana undan keyin mana bu ichingizda borlariga, mana bu qorningizda, qoningizda borlariga qarshi kurashuvchi dori-darmonlarni qo'llasangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunday ekan men sizlarga har kun televizorlarda aytiladigan mevalarni yuvib yeng, sabzavotlarni yuvib yeng, go'shtlarni qovurganingizda yaxshilab pishirib yeng, ovqatlarni yaxshilab pishirib yeng, ko'chadagi notanish stolovoylarda ehtiyot bo'ling, tualetga kirganingizdan keyin, chiqqaningizdan keyin qo'lingizni yuving. Shunaqa gaplarni aytib o'tirish shart emas, uni ularni biladigan hayotga yetib kelgansiz, hamma naql yetadi menimcha. To'g'rimi? Televizorda qachon qarama shuni aytib turgan bo'ladi-ku. Meva sabzavotlarni yumasdan iste'mol qilmang, suvlarni qaynatib iching. Agar suvni ko'chadan, arqidan olib ichadigan bo'lsangiz, qaynating. Lekin sizga tayyor kelib turadigan krandan, tayyor vodoprovoddan suv kelsa, uni qaynatib o'tirish shart emas. Chunki ularga maxsus eritmalar, maxsus kimyoviy moddalar qo'shiladi, ichidagi mana shu lichinkalarni o'ldiradigan. Ayniqsa, molxonaga molli sigirni sog'adigan ayollarimiz sigirni oldiga borib kiyingan kiyimingizni uyga kirib kirmang. Uyga qaytib kirib kelmang. Sigirni axlatida g'ijja-g'ijja to'la bo'ladi mashlar. Bundan batarlari qurtlarini har xili. O'sha sigirni sog'otgan paytingizda ertalab bolangiz chinqirib yig'lasa, o'sha joyda sigirni yonida sutni ham qoldirib, charaqqa tushib, bolangizni emizaman deb borib, o'sha kiyimingizni men bolam deb ochib, "Yo'q-yo'q" deb bolani ham raso qilib qo'ymang. Shuning uchun tashqarida kiyilgan kiyimlar chaqaloqni oldiga kirmasligi kerak. U bo'rni xonada turish kerak. Maxsus suyuqliklar bilan, spirtlar bilan artilib, sepilib turish kerak. Ana shundagina bunaqa qurtlarga uchramaysiz. Uy hayvonlaringiz, itlar ayniqsa, mushuklar, bor uydagi barchangiz har oyda dorilar ichib turishingiz kerak. Chunki ularning hammasida qurt bo'ladi. Sizning uyingizda mushuk bormi, it bormi? Demak, sizda g'ijja bor. Kamida o'ldim deganida astritsa bor yoki askarida bor. Sporoyingizmi, axlatingizni analiz topshirib ko'ring. Chunki mushuk bilan itingiz siz uxlayotganda nima ishlar qilishidan siz bexabarsiz. U hamma joyi yalab, siz cho'tki qilib uni yuvintirib, tanantirib hayvonlaringizni kostyum yoki ko'ylaklarni kiyintirib qo'yganingiz foydasi yo'q. Hayvon baribir hayvonligini qiladi. Aziz kuchukchangiz bilan mushukchangizni bitta siladingiz, bitta o'pdingiz, ketdingiz. Ichingiz g'ijja, g'ijja bilan to'la g'ijja. To'g'ri qabul qiling. Bolalarni ehtiyot qiling uy hayvonlaridan. Ko'chaga uy hayvonlarining yoniga chiqqaningizda kiyimni kiygan kiyimingizni ko'chada yechib, ichkaridan yangisini kiyib kiring. Yoki bo'lmasa, maxsus suyuqliklarni sepib, kiyimlaringizni obrabotka qilib turing. Askaridani mana bu tuxumlari qonda aylanib turgan paytlarda ko'pincha tana harorati 37.5, 37.4, 3, xullas 37 dan tepa bo'lib, bir 3 oy, 2 oy tushmay yuradigan vaziyatlar bo'ladi. Shu paytda qonni analizini topshiriladi, PCR analizida chiqadi. Mana shu askaridagi bo'lgan antitelani glistiga mana bu tuxumiga bo'lgan antitelalar tekshiriladi. PCR analizida maxsus mashlarni DNKsi qaraladi. Shunaqa vaziyatlarda siz tana harorati ko'tarildi deb gormonlarni yoki boshqa antibiotiklarni qabul qilib yurishdan oldin
bir qurtlarga qoningizni tekshirtirib olganingiz ma'qul. Asosiy urg'u berib yana aytadigan ishim, ko'chada ovqatlanganingizda stoloylarni bir ko'zingiz bilan qarab oling. Oshxonalarida nima ahvoldaligini ko'rib kelgan ovqatlaning. U nomi ulug' suprasi quruq bo'lib, oshxonasi o'sha mehmonxona yoki bo'lmasam o'sha taomlar sotiladigan joylar, kafelarda oshxona rasvo tashqaridan tashqari yaltiroq, ichi qaltiroq bo'lib, tarakan bosib, chivin bosib yotadigan joylarda men bularni tuxumlari g'ijja-g'ijja ko'p bo'ladi. Shularga e'tibor bering. Keyin bozorni oldida sizga sotadigan somsalar bor, arzon-arzon pirajkilar bor. O'sha somsa, pirajkilarni va tovuqni tabaqa qilib sotadigan, grill qilib sotadigan odamlarni yaxshilab qarab, e'tibor berib uzoqdan qarasangiz, agar qo'lqop kiymasdan qo'li bilan ish qilib tursa, o'sha tayyor bo'lgan pirajkani, somsani men bu qo'llari bilan paketga sizga mishokka pulingizni sanab qilib sanab, yana o'sha oziqalaringizni sotib oladiganlarni solib, pulingizni ham sanab, bir nechta odamlardan eng ko'p narsa pulda mikroblar, to'g'rimi? Boshqa virus bakteriyalar ham bor. Mana bu gijja qurtlari u tualetga boradi-da, tualetda yaxshilab orqasini ortib, bumalaganlarni ushlab, keyin oshxonadan chiqib tashqarida o'sha grillini sotib turadigan joyida perchatka kiyishga erinadi. Yaxshilab shunaqa ayollar, shunaqa mana shu erkaklar bo'ladigan bo'lsa, ulardan yaxshisi ovqat sotib olaman. Boshingiz baloga qolib ketadi. Menga ishonmasangiz, ertaga o'sha bozorda sotadigan ayollarga, erkaklarga oziqa sotadigan, ko'chani mana shu bozorlarda chiqib turadigan, trotuarlar yonida turadi ular ko'pincha. Arzon-arzon 1 tiyinlik, 2 tiyinlik somsalarni sotadigan ayollarimiz mana shu somsani puli kamroq bo'lgani uchun unaqalar sizlarga e'tibor bermaydi, iloji boricha qo'liga qo'lqop kiymaydi, qo'lini sovunlab yumaydi. Menga ishonmasangiz, ertaga kuzatingda indinga kommentariyaga yozing, agar mani so'zlarim rost bo'ladigan bo'lsa, rost ekan, yolg'on bo'lsa, yolg'on. Birinchi navbatda qiladigan mana shu ishingiz pirajki, somsachi va uchinchi grill sotadiganlar. Ular ko'pincha arzonroq, odam gavjum joylarda tez-tez o'tadigan mana shu grillarni sotadigan yigitlar bor. Qo'lqop kiymaydi qo'lini. Pichoqni udastagida mikrob bor. Chaqirsangiz tualetdan kirib keladi, sigaretni chekib, grill berib yuboring desiz, xo'p deydi, o'sha grillni olib qo'llari bilan bemalol ushlab, ozgina bo'lmasa tualetdan chiqqandi. Sizga o'rab, mashinani sotib oladi, pulini ham tif qilib, tupurib sanab oladi, pulni yaxshilab ushlab cho'ntakka solib, keyingi kelgan odamga yana shu ish takrorlanib turadi. Albatta bu tanqidsiz taraqqiyot bo'lmaydi. Siz ham shu ishlarni agar qiladigan odam bo'lsangiz, menga negativ yozib, unaqa emasmiz biz, u bu deb yozib o'tirgancha ichingizdan bilib qo'yingdi. Ha, endi men o'zgaradigan vaqtim keldi. Sotuvchilik ishimda ozodalikka e'tibor beradigan vaqtimiz ketdi deb tanishlaringizga ham, dugonalaringizga ham aytib, qattiq e'tibor bering. Men bunaqa muammolar, bu kasalliklar organizmda bu beruvishi, hattoki asoratida rak kasalliklarini ham olib keladi. Tanadagi genetik irsiy o'zgarishlarga ham olib keladi bu chuvalchanglar. Ana shu sababdan ham bozordagi u ko'cha-ko'ydagi ovqatlanish shoxobchalariga toza ozodaligiga yaxshiroq e'tibor bering. Sizga qaramang, hozir sizga ishonadigan vaziyat yo'q. Siz qatta o'sha puldorlarni qahvaxonasiga, restoranga borib, nima emas, tekshiruvga keldik deb o'zicha ruchkasini olib, ketib o'radi tekshirib nomiga. A u oddiy qahvaxonalardan, oddiy somsaxonalardan ularga jay unaqa ko'proq daromad yoki mana bunday narsalar bo'lmaydi-ku. Har o'zi doliyasini olib turadi. Albatta shunaqa joylar bor. Agar yo'q, siz xodimlari kanalimizda ko'rib turgan bo'lsa, biz unaqa emasmiz, zo'rimiz deydigan bo'lsa, ertaga yo'q, bozor hududidagi qo'lqopsiz ishlab turgan barcha somsapas, oshpas, barcha pirajki sotadigan, barcha grill sotadigan, barcha mana shu oshxonalarda ovqat tayyorlaydigan hammasini tekshirib chiqinglarda, ularga birinchi navbatda ogohlantirish berib chiqing. Sanitar kinishkalarini tekshirib chiqing. Bu gaplarni mana shu sizdan tanishlaringiz bo'lsa, san epidem stansiyada ishlovchi xodim tanishlaringiz bo'lsa, ayting, territoriyasiga javob bersin. Bo'lmasa, unaqa ishda ishlamasin. Territoriyasiga javob bersin deganda, borib u bechora sotuvchining ko'zini o'yib shtraf qilib kelmasin. Bir marta ogohlantirish bersin. Ikkinchisi direktorga ogohlantirish bersin. Uchinchida keyin shtraf ursa bo'ladi. Ogohlantirish bermasdan birdaniga bostirib borib, keyin soqqasini olib qaytib kelib,
unaqada davlatimiz rivojlanmaydi. Xullas, har tomonda men sizlarni mana shu oddiy xalqimizni bunaqa bejja, bunaqa qurtlardan himoya qilish uchun har xil so'zlarni so'rab beryapman. Bulardan o'z o'rnida to'g'ri tushuncha hosil qilasiz degan umiddaman. Ana endi askaridalarni butun dunyoda qanday qilib davolab turibdi. Ko'p dori qo'llanmaydi. Haqiqiy mana shu qurtlarga qarshi bo'lgan kimyoviy usulda ishlab chiqarilgan tabletka dori ukollar qo'llaniladi. Bular albatta o'z o'rnida vaqtinchalik jigarga zarari bor. Shuning uchun ham eng asosiy navbatda yuqorida aytgan ishlarni qilib, keyin bir nechta tabletkalar ichiladigan dorilari bor. Yozib oling. Quyidagilarcha qabul qilinadi. Qabul qilishdan oldin oilaviy vrachingiz bilan dozalarni yanada aniqlashtirib olasiz. Chunki bolalaringizda, voyaga yetmagan qizlaringizda, o'g'illaringizda chiqqan bo'lishi mumkin. Shularni men hammasiga mayda-chuydalarigacha, kilogrammigacha, bolangiz necha kilogram, bo'yi necha bilmayman-ku. Oilaviy vrachingizga aytasiz, doktor Ishchanov mana shu dorilarni askaridagiga qo'llashni aytdi, bizga dozasini hisoblashda yordamlashib yuboring deganda, keyin qabul qiling. Utajnit qivoring, aniqlashtirib yuboring. Ertaga menga ham qora qarg'alar tomonidan gap kelib o'tirmasin. Doktor Ishchanovni nozik tomonini topdik. deb turgan odamlar bor oramizda. Bo'lmasam davolash taktikasini sizlarga yetkazib berishni boshladim. Birinchi qo'llaniladigan usul dorilarsiz. Yuqorida aytib o'tgan profilaktika. Ikkinchidan, agar ichak tizimida, oshqozonda hazm buzilib, ichak faoliyati buzilib, diareyalar yuzaga kelib, umuman olganda oshqozon ichak tizimida buzilish namoyon bo'ladigan bo'lsa, 4-chi raqamdagi dieta stoliga amal qilasiz. 4-chi raqamdagi dieta stoli doktor Ishchanovni Telegram kanalida bor. Buning uchun Telegramga Ishchanovich so'zini yoki Ishchanov so'zini yozib qidiruv bersangiz, 10 mingtadan oshiq bo'lgan kanal va 100 mingtadan obunachisi oshiq bo'lgan kanal bor. O'shalarda 4-chi raqamli dieta joylashtirilgan. Qidiruv bersangiz chiqadi. Agar sizda oshqozon ichak faoliyati buzilmagan bo'lsa, 15-chi raqamdagi dietaga amal qilinadi. 15-chi raqam stol ostidagi dieta o'sha Telegram kanalimizda joylashtirilgan. Bunda ana undan keyin dorilar qo'llash. Dorilar qo'llanganda, dorilar simptomatik dorilar, dezintoksikatsion dorilar va asosiy antigelment dorilar qo'llaniladi. Bu degani Gelmet qurt mana shu askaridalarni asoratiga, simptom belgilariga va qonni toksinlardan tozalashga, bundan tashqari qurtni o'ziga qo'llaniladigan dorilari bor. Birinchi navbatda qurtni o'ziga qo'llaniladigan katta voyaga yetgan odamlar uchun, o'rta hisobdan 70-80 kilogrammlik atrofidagi odamlar uchun, ayolu erkaklar uchun quyidagi ravishda dorilarni dozalarda aytaman. Bolalaringizda bo'ladigan bo'lsa, boya aytganim kabi mana shu dorilarni dozasini tana vazniga hisoblatasiz. Birinchi sxematik tarzda qo'llaniladigan dori mebendazol 100 mg dori tabletka shaklida chiqadi. 6 ta olasiz, kuniga 2 mahal, ertalab va kechki payt och qoringa 1 donadan ichasiz. 100 mg tabletkadan 3 kun 2 mahal ichganda jami 6 ta tabletka ichgan bo'lasiz. Shu o'rinda dorini qo'llanmasini o'qib, qarshi ko'rsatmalar sizda bormi yoki yo'qmi bilib olasiz. Agar bor bo'ladigan bo'lsa, shu dorini o'zini ichish usullarini oilaviy vrachingiz bilan muhokama qilasiz. Men standart ravishda davolash samarasiga ega bo'luvchi dorilarni aytib beraman. Sizni yazvangiz bo'ladigan bo'lsa yoki oshqozoningiz og'riydigan bo'lsa, gastroenterolog bilan maslahatlashib, u bilan hamkorlikda qo'llaysiz. Tushundingizmi? U bilan hamkorlikda dorini qabul qilasiz. Mani maqsadim askaridaga qarshi davolash choralarini tushuntirish. Qolgan muammolarni o'z sohangizga tegishli vrachlar bilan birgalikda hal qilib, keyin bu muammoga yondashasiz. Yoki bo'lmasam, siz mebendazol tabletkasini topa olmaydigan bo'lsangiz, levamizol tabletkasi 150 mg'da chiqiladigan dozada kuniga bir mahal och qoringa bir donadan ichasiz. 3 kun davomida. 3 kunning ichida siz levamizol tabletkasidan 3 ta ichgan bo'lasiz. Har birini dozasi 150 mg'dan. Jami 3 kunda 450 mg levamizol dorisini qabul qilgan bo'lasiz. Buni ham qo'llanma instruksiyasini o'qib, qarshi ko'rsatmalarini bir ko'rib olib yuborasiz. Lekin askaridani davolovchi dorilar isbotdan o'tgan kitobga kiritilganlarini men hozir aytib bermoqdaman. Shunday ekan, bular hech qanday firma dorisi emas. Agar bu tabletkalar dorixonalardan topilmasa,
ularni tarkibi bir bo'lgan bir nechta firma dorilarini sizga taklif qilishi mumkin. Agar u dorilarni narxi sizga cho'ntagingizga to'g'ri keladigan bo'lsa, ularni sotib olib qabul qilsangiz bo'ladi. Albatta, tarkibida yoki mebendazol yoki levamizol bo'lishi kerak. Agar aynan shu ta'sir moddasi bor bo'lgan, aynan shu nomdagi dorilarni topa olmasangiz, bunday hollarda xohlagan dorixonadan sentralni markaziy dorixonaga telefon qilib, respublika bo'yicha qayerda mana shunday dori borligiga aniqlik kiritib yoki viloyatingizdagi bor bo'lgan dorixonaga aniqlik kiritib, undan keyin bemalol arzon turini va sifatli va haqiqiy moddasini topib qabul qilsangiz bo'ladi. Agar yuqoridagi ikkita dorini ham topa olmagan bo'lsangiz, 400 mg dozada chiqadigan tabletka shaklida albendazol tabletkasi. 400 mg'lik chiqadigan dozadagi albendazol tabletkasidan 3 ta xarid qilasiz. Kuniga bir mahal och qoringa bir donadan 3 kun davomida iste'mol qilib ichasiz. Tushundingiz-a? Aynan yuqorida aytib o'tgan 3 ta dori ham kattalar uchun, voyaga yetganlar uchun. Ularning dozalari ma'lum bir ravishda kichraytirilib, oilaviy vrachingiz tomonidan hisoblanib, bolalarga qo'llasangiz ham bo'ladi. Agar haqiqatan askarida tashxisi qo'yilgan bo'lsa, yuqorida aytib o'tgan 3 ta tabletkalarni ham aralash-quralash iste'mol qilish mumkin emas. Topilgan bitta dorini aytilgan dozalarida, aytilgan kun mobaynida qabul qiling. Oradan 3 hafta o'tkazib, ikkinchi kursni xuddi shu shaklda takrorlang. Shundan so'ng stop to'xtatiladi va bir oy o'tib analiz topshirasiz. Analizda askarida tuxumi chiqmaganidan keyin bu dorilarni boshqa umuman qabul qilmaslik uchun profilaktikaga qattiq e'tibor berasiz. Bulardan tashqari, dorilarni icha olmaydigan odamlar bo'lsa, suyuqlik shaklida chiqadigan ichadigan suspenza sirobi bor, pirantel suspenzasi. Uni ham oilaviy vrachingiz bilan dozasini tana vazningizga moslashtirib qabul qilasiz. Ikkita kurs qabul qilib davolanib bo'lganingizdan keyin siz analiz topshirasiz va sizda shunda ham askarida chiqadigan bo'lsa, qalbaki emasligiga ishonch hosil qilish uchun respublika parazitologiya markaziga borib analiz topshirasiz va u yerda haqiqatan yana sizda chiqadigan bo'lsa, o'sha markazdagi professorlarning ko'rigi ostida, nazorati ostida davoni davom qilasiz. Agar sizda toza chiqadigan bo'lsa, yelkamni chuqur ko'rsin deb uyga qaytaverasiz. Dezintoksikatsion terapiya maqsadida yuqorida aytib o'tgan birinchi kurs dorilarni ichib oldingiz 3 kun davomida. Orada 3 hafta bo'sh qolgan paytida siz haftasiga 2 marotaba har 3 kundan siz qonni intoksikatsiyadan tozalash uchun, jigarni tozalash uchun men aytib o'tgan kanalimizdagi jigar tozalovchi videolavhalarni ko'rib, o'shandagi damlamalarni qabul qiling. Bundan tashqari, kapilnitsa tomirdan olishga to'g'ri keladi. Oddiy glukoza natriy xlor fizrastvorlarini 500 ml'da har 3 kun o'tib, kuniga bir mahaldan mana shu 2-3 hafta ichida dori ichmagan bo'sh kun vaqtida birinchi ichilgan dorini ta'sirida nobud bo'lgan lichinkalarni qondan haydalib chiqib ketishi uchun taksillarni haydalib chiqib ketishi uchun kapilnitsa qabul qilinadi. Mana shu kapilnitsalardan 4 ta 5 ta o'sha 3 hafta bo'shagan kuningizda olvorasiz. Tushundingiz-a? Agar sizda allergik toshmalar, allergik reaksiyalar bilan birgalikda yoki dorilarga qandaydir nojo'ya ta'sirlar bo'lsa, bunda oddigina suprastin tabletkasini dozalarini oilaviy vrachingizdan aniqlashtirib qabul qilsangiz, joyiga tushib ketadi. Qo'shimcha ravishda sizga ichki tishlar bo'ladigan bo'lsa, antidiareya terapiya maqsadida ichki tishga qarshi Bifidobakterin va Lactobacillus bor bo'lgan parashoklarni maxsus dozalarda suyuqliklarga aralashtirib qabul qilsangiz bo'ladi. Oddiy ravishda kuniga 1-2 paketchadan suvga aralashtirib ichilib tursa, bir haftaning ichida ichingiz ham joyiga tushib ketadi. Tana harorati ko'tarilish bilan namoyon bo'lgan allergik reaksiyalarida ushbu askarida bor vaqtlarda tana harorati ko'tarilaversa, sizda qo'shimcha holsizliklar, qandaydir o'zgarishlar olib keladigan bo'lsa, o'sha kapilnitsalarni ichiga vitaminlardan 1-2tasini qo'shsangiz bo'ladi. Masalan, 4 ml askorbin kislota vitamin C va 0,5 ml vitamin B12. Mutlaqo tibbiyotdan isbotdan o'tgan tomirga olinadigan dorilar. 3 oy davomida analiz har oyda bir marotaba topshirib, qaytadan o'zingizni tekshirib turasiz. 3 oydan keyin umuman analiz chiqmaydigan bo'lsa, bu kasallikni yelkamni chuqurib ko'rsin deb umuman eslamaysiz ham. Faqatgina yana sizga shu kasallik qaytib kelmasligi uchun profilaktikaga katta e'tibor berasiz. Shunday ekan, azizlar, shu o'rinda kanalimizda birovni mehnatini qadrlaydigan yaxshi insonlar har bir videoni tagiga like bosib, yaxshi so'zlarni kommentariyalarga yozib qoldirayotgan yaxshi insonlarga alohida o'zimni rahmatimni minnatdorchilik evaziga aytib qoldirmoqchiman.
Chunki yaxshi insonlar uchun har bir lavhalarimiz hayotini sifatini yaxshilash uchun, tibbiy savodxonligini oshirish uchun yetkazib berilmoqda. Sizlar bilan doktor Ischanov tez orada ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Askariylarga berilgan man tomonidan mana shu ma'lumotlar edi. Boriga baraka, rozi bo'lasizlar degan umiddaman. Xayr, omon bo'ling.